Bugun har biringiz qo'lingizda telefon bor. Internetdagi firibgarlikdan ehtiyot bo'lishingiz kerak azizlar. Sizni telefoningizga turli xil ilovalar bilan sizni qiziqishingizni bilgan holda SMS xabarlari, video shaklidagi ilovalar kelib, kartangizning pulini yechib olish holatlari sodir bo'lyapti. Masalan, o'zimizning misolimizda Rahimberdi domla nomi bilan profillar ochib pul so'rashyapti. Bizni xatib uz saytimiz bor va Rahimberdi domla ilovamiz bor. Bunda Rahimberdi domlada ligi yo'q, suratimiz yo'q. Suratli holdagi Rahimberdi domla profillari hammasi fake. Yolg'on. Pul so'rashyapti. Kasallarni, bemorlarni qo'yishib, masjidlarni qo'yishib pul so'rashyapti. Mana shunaqa narsalarga aldanib qolmanglar. Alloh taolo hammalarimizni dunyo va oxiratimizni obod aylasin.